Assalomu alaykum barchaga. Shimoliy Sharqiy Illinois universitetini kichkinagina kampusida o'tiruvdim. Bir narsa miyamga kelib qoldi. Ya'ni o'sha ingliz tili o'qituvchilari, o'quvchilari o'zi umuman ingliz tilini biladigan odamlar bir maqolni ko'p ishlatishadi. Practice makes perfect. Ya'ni praktika qilsang, mukammallikka olib keladi debdi. Lekin o'zim uchun g'oyibona ustozni bilgan Sheyx Hamza Yusufi bitta chiroyli gaplari bor. Practice makes permanent. Perfect practice makes perfect deb so'z o'yin qiladilar. Ya'ni biror narsani praktika qilish abadiylikka, doimiylikka olib keladi. Lekin mukammal praktika qilish bo'lsa, mukammallikka olib keladi debdi. Ya'ni bu bilan nima demoqchilar? Biror narsani noto'g'ri o'rganib qolsangiz, miyangizga noto'g'ri kirib qoladi. So practice makes permanent. Ya'ni praktika qilish doimiylikka, abadiylikka olib keladi. Lekin perfect practice biror narsani mukammallik bilan praktika qilsangiz, unaqada mukammallikka olib keladi. Misol uchun, buni nimada ko'rishimiz mumkin? Bir xil so'zlarni noto'g'ri yodlab qolamiz yoki bitta so'zni talaffuzini noto'g'ri yodlab qolamiz deb, o'sha narsa ketaveradi keyinda. Lekin mukammallik bilan to'g'ri o'sha narsaga yondoshsak, unaqada rostdan ham perfect bo'ladi, mukammal bo'ladi. Misol uchun, esimda bor, joylar jannatda bo'lsin ustozimiz Gaziyeva bir marta bitta so'zni noto'g'ri talaffuz qildimda, industry, ya'ni sanoat so'zi bor-ku, industry dedimda, ular menga aytdilar, yo'q, industry. Deb kema, hop, industry deb noto'g'ri talaffuz qilganman, kema ular meni to'g'rilab, hammani oldiga olib chiqib qo'yib, yo, mana shu so'zni davay 15 marta aytasiz deganlarda, industry, ya'ni urg'uni birinchi bo'g'inga qo'yganman, de. Mana shunaqa, ya'ni mukammallik kerak uchun shunaqa deb ustoz bilan ishlashimiz kerak yoki feedback olishimiz kerak. Menga ham feedback olish yoqmaydi aytgancha. Juda ham qiyin o'zim xatoimni tushunishdi. Lekin o'sha shuning uchun ham kerak esimizda bo'lsin, practice makes perfect mass. Practice makes permanent. Perfect practice makes perfect. Rahmat.